Har yili respublika idoralar aro komissiyasi rejasiga asosan vazirlik va korxonalarning mamlakatimizdagi alohida o'ta muhim va toifalangan idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmatlarining bo'linmalari xodimlari o'rtasida jangovar tayyorgarlikni hamda vazifalariga mas'uliyatni oshirish bo'yicha nufuzli musobaqa o'tkazilib kelinadi. Ularning navbatdagisi joriy yilning sentyabr oyida Buxoro shahrida bo'lib o'tdi. Unda 13 ta jamoa o'zaro kuch sinashdi. E'tiborlisi, musobaqada Olmaliq kom-metallurgiya kombinatining idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmati xodimlari ham ishtirok etib, kombinatsiyani munosib himoya qilishdi. Kezi kelganda aytib o'tish kerakki, bellashuvgacha kombinat posbonlarining jismoniy salohiyatini yanada oshirish maqsadida 8 kilometr va qisqa masofaga yugurish turnikda chidamlilikni mustahkamlash, maxsus harbiy tibbiy tayyorgarlikni shakllantirish borasida o'quv mashg'ulotlari muntazam olib borildi. Musobaqa qatnashchilari har doimgidan bu safar ko'proq tirishqoq, anchayin tayyorlanib kelgan ishtirokchilar, ya'ni bu musobaqada Milliy gvardiya, Navoiy kom-metallurgiya kombinati, Navoiy uran, O'zmet kombinat, O'zbekiston temir yo'llari shunga o'xshagan komandalar ishtirok etdi, o'zlarining sara yigitlari bilan o'zlarini komandasini sharafini himoya qildi. Mazkur musobaqada 4 xil shart bo'yicha yigitlarimiz bellashishdi. Birinchi bo'lib jismoniy tayyorgarlik bo'yicha 3 kilometr masofaga, qisqa masofaga yugurish va turnik bahslarida kuch sinashgan bo'lsa, ikkinchisi ma'naviy ma'rifiy siyosiy tayyorgarlik bo'yicha test sinovlarida o'zlarining kuchlarini sinab ko'rishdi. Uchinchisi, birinchi testi bu yordam yetib kelgunga qadar ko'rsatiladigan tibbiy yordam bo'yicha qatnashgan bo'lsa, eng oxirgi 4-chi etapda o'q otish mashg'ulotlarini o'quv trenajyor zalida amalga oshirishdi. Ushbu musobaqaga hamma jamoa qatnashchilari yetarli darajada tayyorgarlik ko'rib kelingandi. Shu o'rinda Olmaliq kom-metallurgiya kombinati sharafini himoya qilgan yigitlarimiz ham o'zlarining tirishqoqligi yuqori darajada tayyorgarliklarini amalda ko'rsata bilishdi. Masalan, bularni ajralib turgan jihati jismoniy tayyorgarlik bo'yicha hamma jabhalarda qolgan jamoa yigitlaridan ustunligini o'zlari namoyish etib berdi. 3000 metr masofaga yugurish bo'yicha yigitlarimiz normativ bo'yicha 12 daqiqaga yugurish kerak bo'lgan bo'lsa, 11 daqiqa atrofi yugurib kelib, o'zlarining yuqori darajasini ko'rsatib berishdi. Turnik mashg'ulotida ham xuddi shunday yigitlarimiz o'rtacha hisobda 14-15 marotabadan turnik tortinib o'zlarining yaxshi natijalarini alobahoga topshirdi. Har bir jamoa yuqori o'rinni olish uchun bor kuch va imkoniyatlarini ishga solib harakat qilishdi. Quvonarlisi, Olmaliq kom-metallurgiya kombinati obyektlarni ishonchli qo'riqlash va xavfsizligini ta'minlash bilan birga boshqa sohaviy xizmatlar hamda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamkorligida davlat moddiy boyliklarini talon-taroj qilinishini oldini olish va sodir etilgan o'g'irlik jinoyatlarini fosh etishda faol ishtirok etib xizmat qilib kelayotgan idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmati xodimlari nufuzli o'rinni qo'lga kiritdilar.